Rasul aka qulluq bo'lsin mi? Ha, qulluq bo'lsin. Yaxshi kunlarga mining. Buni keyin ana remont bo'lgan holida keyin ko'rasizlar. O'shanda qulluq bo'lsin deysiz. Bo'ldi, bo'ldi, ko'ramiz. Shunda holida. Qayerdan? Bitganda gaplashamiz, uka. Bo'ldi. Bitganda yangi jentral bo'lib qoladiganda. Ha. Shu o'sha paytda katta bolalarning mashinasi bu. Ha, bu 63 yillik katta bolalar mashinasi. Tarixga sayohat qilar. Bo'ldi, bo'ldi. Retro olamiga. 999 dan 777 ni qadamiz bir asl aka. Yo'q, eski nomer ichida yo'qdi. Hayr. Tushunali. Avvalgi katta bolalarda mashinasi. Bu esa mashinamiz. Osqob diyo, ha? Ha, osqob, motor tayyor bo'ldi. Motor ochib, aha. Voy, tushak bo'ldi. Вот вам жоли. Вот. Да, не так бы тоже. Иначе потом мы тоже наши. Да был мощный сбит хоть, ё. Самое главное, рулы бар, кордон. Ага. Бул бар, бул бар. Энди сидинасы болсо болот. Коробка передача кайтады. Мен бу анака. Ручной тормоз. Мен канча ана нимадан сваркадан чыккан. Ну энди жерге бакыт мустахкам кылынды. Насып кылса буну бүтүрүп алсак, бүгүн грунтовка кирип кетсе, биткенден кийин жана 50 жыл камера кызмат кылады. 50 жыл катта балдар мүмкүнчү. А, катта балдар, э? Yani ilgari katta bolalar bo'lganlar, hozir katta cho'llar bo'lib qolgan. Bular shu katta cho'llar ko'rib, "Vo" desa kerak bular. Nima deysizlar?